Bu Kanal Koçtepe tamamı millet Afganistan'a müfit ve faydalı. Çünkü bu kanal amını su şunda hazır kitabat kine de kişilerin hamsaya. Barhal ki bize ve hükümet İmarat İslami Afganistan zahmet çekip tüm masrafını bat ve incelerin inkişaf milli bölge keçer okunu zahmet çekip bakatır bu ki sudan istifade kılacak. Ve zaminayı ziraati, velayet Balkh, velayet Cavzcan, da hatta velayet Faryab ham şunda bedeni su, şunda kuşkusali bilen yürgen edi. Bu su ki bargıda bolsa o zaminlerden kılal adı bahar istifade kılsa kişilerin diye için. Ve bu bir cay kursanlığı ki bu hükümet İmarat İslami bunu bu işte kolga aldı ve millete himaye kılı ve incinerlerde himaye kılı tak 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 bu iş adağı geçti. Bana indi siz olsam Faryab olaydı gene ikersiz. Bana şu an koy şahlaga şu vaziyatı bir taşı kılıp verin zarurat suda kaç aldı numara rakamda? Bunu sual yandı koy olaydı Faryab'ka su kop kıyınçilik'ka. Hatta millete ulusal yandı koy ya ulusal yandı koy da ulusu bir boşka suda şirin suda tasfiye suda içmek için 10 rupiyaga sotib oladi bir butal dalitarani 10 litrani. Ya'ni shu suv borgida bo'lsa inshaalloh va tamoman ham baxt ziroatiga va ichimlik suvlariga hammasiga qila oladigan mufid bo'lsa. Mana endi sizning ishingiz mana shu ekanki bir qismati shu masala ish kanalda va shakli standart tuzatdi shunda. Nimalarni nazarga olyapsizlar sizlar bir shakli kanalda asosiy qurilishi uchun? Ha bu kanalda asosiy qurilishi uchun injener sohiblar bor dizayn qiladi. Adroy normal standart jahoniy ki inshaalloh bular oladi ki to solyon sol biz istifoda qilsak va bir go injeneroy soha ki bor shu naqshani tatbiq qiladi ular ham nihoyat ko'shish qiladi kecha kuni zahmat chekadi tadqiqot qiladi toki shu naqsha tip shu kanal tip naqsha tatbiq bo'lsa va normal jahoniy ki tatbiq bo'lgan boshqa kishvarlarga ayni kishvaroy xorij yoki diga kishvarlar bu ham tatbiq bo'lishga ko'shish qiladi inshaalloh va ko'shish qilib biz va ko'shish qilib tatbiq bo'lib boriladi bir xil odamlar aytadiki masalan az nazar standart ayniqsa qo'shni hamsoyalar mamlakatda bu deydi asosi qurilmayapti tashvishlari bor ko'p bo'lsa suv zoya bo'ladi deydi men nazarimdan unda bir zot yo'q chunki injenerlar injenerlarki dizayn qiladi ular mostari doktorasi bor kichik injenerlar emas xo'sh kishvaroy hamsoyani hadafi nima sababi bo'lsa buni aytolmaymiz o'shayad bir janbi siyosiy bo'lsa bu gaplarni lekin biza ko'ramiz va ishlaymiz kecha kunduz zahmat tortamiz bu odamlarki dizayn qiladi tipi normal injener va suv ham zoya bo'lmaydi va dizaynga bir mushkul yo'q va sohaga ham kech tadbiq bo'ladi bir zarra mushkul yo'q inshaalloh qobil tashvish emas hozir kamiyat va kayfiyat har nigoh inshaalloh qobil tashvish emas tipi normal injener va tipi ko'do injener pesh ketadi qancha ilgari ketgan shu ish va qayerlarga vaqt sifatiga boryaptimi vaqt sifatiki shu ploni kori deb bir nimamiz bor shunga qarab ketyapti ro'zana plon kori beriladi shunga qarab ketyapti kanal kori esa sohay ulusoli yaxcha olat foryob olat javzon uvaqlarga borgan va bu sohaga sohay sarband kanal qo'shtepaga darvozalar tuzalib borilyapti soat 90%ga borgan bo'lsa uni ustiga devoroy himoyaviy desam devoroy sinodiy desam bular ishlanib ketyapti mana barhol ko'rib to'xtabsiz korgarlar bir yoqqa simtavlik qilyapti bir yoqqa nima qilib ketyapti fisadiy kor shuncha pesh ketgan borki bor sohay bolodas poyandas aytiladi filan biz sizlar shu yerga turibmiz bu sohay poyandas aytiladi sohay poyandasga ko'rasiz bu taraf rosti o'ng qo'limiz o'ng qo'lga devor sinodiy ishlanib turibdi buni orqasi pulkorlik bo'ladi tahkimkorlik bo'ladi bu tomon ko'riladi chap tomonga ham devor sinodi ayni raqam devor sinodi tuzaladi va bolodas tomonga ham baland tomoniga ham darvozani u ko'rasiz shu tasvirga kelsa u darvoza kanal qo'shtepa shunisi shu yerdan va kanal omi bor 1 kilometr undan uzoqroqqa balandga boriladi sonra o'sha yerdan shurib bo'ladi darvoza shunda ketadi taga qarab bo'ladi javzon qorib bu darvozalar darvoza oydirliki baqotir kontrolli suv suv ko'p bo'ladi kam bo'ladi shu yerdan bo'ladi biron vaqt bo'ladiki suv ko'p zarurat bo'ladi 14 darvoza bor har qaysi 4 metr 20 santimetrsi bor 14 darvozani bularni qila oladi suv ko'p zarurat bo'lgan vaqtda ko'tarsa va suv kam zarurat bo'lgan vaqtda kam qiladi quvoy oydirliki bilan kontrol bo'ladi bular inshaalloh sistema nima bo'lgan peshtabda ko'p bir modern darvozalar chiqadi hamsoya mamlakatda suvni kamligidan keyin qo'rqish kerakmi shunaqa tashvish bor degan joyga ana endi omu daryoni suvi ko'p keng suv uni bu buncha omini suvini olgan bilan biza buncha suvni olgan bilan omini suvi qurib qolmaydi biza umid bor biza injenerlar injeneroy javon va xizmatkor vatan umidimiz bor boshqa boshqa kanallar shu omidan biza olsak barvaq biza xohlasak bir kanal omidan biza
bir Qo'shtepani kanalini juda qilgidek bo'lsa, ular tashvish qilsa, biz oyindagi ham kanal olmoqchi, biz oyindagi ham plan bor. Hatto bizani bir xohishimiz hukumatdan shuki, diga kanal oladi, kunduzdan oladi, taqvordan juda qilish kerak, ayirish kerak. To'q vatan bundan sero bo'ladi. Chun nomiga ko'p tarin haq bizaniki. 20 necha fisat bizani haqimiz bor nisbatan diga kishvarlar. Biz hanuz bizani 20 necha fisatdan ko'p bir kam fisatlar biz bu suvdan istifoda qilyapti. Bunga tashvish kerak emas, masalan, bunga halal ijob qilish kerak emas kishvarayapti. İşte ciddiyatını şundan sizga aytsam, bizaga shu injeneriya sohaga korigar va tibbiy mashinalarga, ki mashinalar ishlaydi, ustakor ishlaydi, injener ishlaydi. Kecha kunduz yo'q. Kecha bizlar shunda vaqt bo'ladi, ertangacha avval oqshomdan shuru qilamiz konkretda, erta bomdod namozigacha, yo kunduz kuni ertami vaqt tushamiz to oqshomgacha. Bizaga issiq, sovuq, bizlarda hech narsa yo'q. Shuncha qilamizki, kontrol shu konkretda bizlar shavoni issig'iga konkret kontrol bo'lmaydi, boshqa tamomiy issiq sovuq yo'q bizaga, kecha kunduz yo'q. Shu injenerlar qarorbozda shunda bo'lgan inkishof yilda ham zaga shunday aytganki, nima bo'lsa, bilqusiz injenerlar o'zi kishi sohaga ishlaydi, hammasi shaq bilan. Bundoq emaski jabr bo'lsa, shaq bilan kecha kunduz yo'q ishlaydi. Korigar, injener, drivar hammasi. Nima shaq edi sizga? Shaq, shaxsan meni shaqim shuki, vatanim suv boradi. Masalan, men ishlagi deb bo'lsam, bir uch viloyat suv ichadi bundan. Bir men ishlagi deb bo'lsam, uch viloyatni zamini mustafid bo'ladi. U mardimiki suvni sotib oladi, u mardimiki janotorga suv chiqaradi, u mardimiki mushkuli suvga obyora qilolmaydi, ziroat qilolmaydi. Shuncha mardim men bir maosh olaman, bir o'zim. Lekin shuncha mardimga meni foydam eshitadi. Men bunga qo'shman. Xudo ham qo'sh bo'ladi mendan, banda ham qo'sh bo'ladi, shu millat mendan rozi bo'ladi. Bu millat meni haqimga duo qiladi, shuning uchun bad xursand bo'lsam deydi. Ba'zilar aytadiki, suv zoyam ketsa deydi, mana shu Afg'oniston yerlariga ketadi deydi. Qanday? Suv shu darvozadan osh Afg'onistonga boradi. Boshqa joyga ketmaydi. Shu zoya bo'lmaydi. Shu zamin Afg'onistonga bor, zoya bo'lmaydi. Shu darvozadan osh xalos Afg'onistonga boradi. Hech zoya degan gap yo'q sor birga. Qayerga borsa shu zamin Afg'onistonniki. Ha, omuga kelsa, omuga ketibdi, zoya ketibdi. Lekin shu darvozadan shu 14 ta darvoza biz shu qurishgan sargardonmiz. Chunki oshdi suv darvozadan shu 14 darvozadan oshdi Afg'onistonga suv. Zoya bo'lmaydi. Shu Qo'shtepa deganga, Qo'shtepa kanali deganga nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Xursand bo'laman, vatandoshlarim men borsam mendan so'raydi, ish qayerga keldi, nima qildi? Ko'p bir shavq qiladi vatandoshlarim, ma'dumi Foriyob, ma'dumi Jaljon, ma'dumi Olati, Baq. Bular hammasi. Lekin o'zim kecha kunduz shu xursandman shunga. 1-2 maosh mustafid bo'laman, oila a'zolarim bundan mustafid bo'ladi. Bu maosh olaman. Uni yoniga maoshdan juda men shu vatanga xizmat qilaman. Kecha kunduz shavq qilaman, hatto kecha ishlayman. Shunda vaqt bil, biz ertami namoz bomdodni o'qib beramiz, erta namoz bomdodgacha biz konkret tashlabmiz vaqtiga shu sohaga, shu kanal qo'shtepaga. Baqotir nima bu maosh bizaga qarorbozda biz ertami 4 bomdoddan to 4 bajay 8 bomdoddan to 4 bajay namozgargacha, namoz asrgacha. Lekin biz kecha kunduz ishlaymiz. Baqotir bu kishi vatanni yaxshi ko'radi shu bachalar, shu injener sohiblar, shu korigarlar. Ya'ni shu shaq bor, shu vatan uchun shaq bor, shu vatan uchun shu injenerlar, shu korigarlar kurashadi, zahmat tortadi. Va bu ma'noda shaq bor, shu vatanni yaxshi ko'radi. Va fe'lan men ham shu yerga, mana boshqa injenerlar shu yerga, hamma shu vatan uchun kurashadi. O'zingizda nima hozir xayolingiz bor oyindagi mana shu nima bilan bog'lanishga? Oyindagi shundoq zehnimga tasvirlar tushadi. Suv vatanga borsa, chor taraf sabzazor bo'lsa, mardib qishda ziroat qilsa, millat xo'sh bo'lsa, tamom narsa mana bu shu vatandan chiqsa, agar tarvuzmi, agar qavunmi, agar bug'doymi, tamom narsa ziroat bo'lsa, shu vatandan chiqsa, kishvara hamsa, agar O'zbekistonmi, agar Turkmanistonmi, agar Tojikistonmi, agar Qozog'istonmi, undan kelamiz, ana unimiz, bug'doyimiz, yog'imiz, ko'pincha zotlar undan keladi. Men xohlayman shu vatanimdan chiqsa. Shu millatim ishga tushsa hammasi, Turkiya deb yo Eron deb bular so'ra ko'pchi qaytib keladi. Agar shu yerga hech bo'lmasa shu kanal borgiday bo'lsa, shu suv borgiday bo'lsa, bu millat hammasi past qaytib keladi, shu yerga ishlaydi. Shuni vatanga. Va muhim tarim bu-ku oromlik. Oromlik bo'lsa millat suv borgiday bo'lsa hamma millat qaytib keladi. Kichik ish emas bu. Inkishof milliy aytganki, vaqt qura bo'lsa ruxsatga ketinglar bir oyga yo 45 yozga. Bizlar shunda vaqtdan bo'lib shaxs bo'lib 4 oy ketganmi, shundan injenerlarimiz ham 6 oy ham ketgani yo'q. Hatto drivarlarimiz viloyat Panjshirdan bor, viloyat Kobuldan bor, viloyat Farg'ondan bor. Shular 4 oy turib ketgan. Shaxs o'zi men bu soha bilan Foriyobdagi 5 soat fosila motorga. Motor tezroq turib bes. Shu 5 soat yo'lga men 4 oy ketganim yo'q. Mana shu bilan 2 oy bo'layotib men namozga bo'lib kelganim, ketganim yo'q bo'yga. Baqotir nima? Agar ketsa birga ish kengga qoladi yo, masalan bir ko'tolinglar keladi. Shuning uchun o'sha vaqtdan biz kecha kunda shu yerga zamat tortamiz.